Ha, qo'rqib ketdingmi? Qo'rqaman-de. Nima vohma qilib ishdan chaqirib olding? Ish bor, o'rtoq. Qanaqa ish? Mani aeroportga tashiysan, mashinani qaytarib olib kelasan. O, mani hali ishim tugagani yo'q. O'tir, gapni ko'paytirma. Bo'laqa, o'tir, o'tir, o'tir. To'g'risini ayt, nima baloni boshlading yana? O'rtoq, uchib ketaman 2 kunga. Bo'pti, gapni ko'paytirma, o'tir, ketdi. Hozir reysim uchib ketadi. Bir baloni boshlayapsan-de. Har doim shunaqa qilasan. Ishdan olib tushib ketasan, nuqul boshim balodan chiqmaydi. Bo'la qolsang-chi. Nima o'zi to'satdan uchadigan bo'lib qolding? O'rtoq, ishlarim bor. Dubayga 2 kunga borib kelishim kerak. Серьезный ishim bor. Keyin mashinam sanda turib turursin. U yoq bu yog'iga qarab turarsan. Mashina orqasida bozorlik ham bor. Bolalarga taglik, mayda-chuyda narsalar. Uyga olib borishga ulgurmadim. Shuni ham tashlab qo'yarsan? Yana mabodo xizmatli boshqa? Yo'q. Yashab bersang bo'ldi, o'rtoq. Mazza bo'lsa kerak-a? Indinga qaytasanmi? Ha, 2 kunda qaytaman. Yaxshi. O, VIP klassda ketalarmi? Да, конечно. Bilasan. Lekin shubham bor-dey baribir. Nimadir boshlayapsan, to'g'risini ayt. O'rtoq, 2 kunda qaytaman. Seni bilaman-ku. Ishga ketyapman. Shahriyor aka, men bu yoqdaman. Oxiri maqsadingga yetibsan-de. Bilasan, o'rtoq, ushagan joyimni qo'yib yubormayman. Yo, sen jinni pinni bo'lib qolganmisan? Ha, buni oilasi bor-u. Buzilib ketsa nima qilasan? Men oilasini buzish niyatim yo'q, o'rtoq. Shunchaki 2 kun dam olamiz, qaytamiz, bo'ldi. Dam olamiz degin. Ha, bo'pti. Yaxshi qol. Ko'rishamiz. Xotining aldamagan ekan. Erim 2 kunga komandirovkaga ketyaptilar. Kelsangiz maza qilamiz degdi. Tushunmadim. Shoshma. O'rtoq, meni ham xuddi senga o'xshab birovning hayotini buzish niyatim yo'q. Shunchaki senga havas qildim, 2 kun maza qilmoqchiman. Ey, Ey! Sen birovning xotini bilan yallo qilib yurganingda, sani xotining nima? Bu ish qilmaydi deb o'ylaysanmi? Sen nima ish qilsang, xotiningdan qaytadi. Xavotir olma, xotining bilan hech qanaqa aloqam yo'q. Lekin esingdan chiqarma. Buni qaytar dunyo deb qo'yibdi. Mashinang ham o'zingga siylo, boyvachcha.